Bek aka! Buncha jur'at qayerdan, xonim, a? Qani, gapir. Qimmat advokat topaymi senga, ha? Sudda ko'rsatma berasanmi? Berasanmi ko'rsatma? Xo'sh, keyin nima bo'ladi? Yonimga kelsang, sen va ukang uchun adolat qilardim. O'ldiraymi seni? Yo'q, yo'q. Yo. Shoshma. Nima bu? Ha? Nima bu? Bor. Ichkariga olib kirlaring uni. Men aytmaguncha chiqarmaysan. Nonko'rlar. Bizdan qolgan nonni yeb, yana ortimizdan gapirasanlar. 2109 raqamli jip kimniki? Meniki. Kimsan o'zi? Olib ket uni. Bor. 2109 tug'ilgan kunim. Demak, u meniki. Kalitni ber. Ber. Olib ket dedim. Tez bo'l. Ye? Nega bezayapsan? Kim bular o'zi? Nega jahlini chiqarasan? Ha? U qo'riqchi, sobiq harbiy.